Urganch shahrida Yevropa tiklanish taraqqiyot banki tomonidan maxsus trening bo'lib o'tadi. Trening 23-maydan to 27-maygacha 4 kun davom etadi. Agar siz maslahatchi bo'lsangiz va quyidagi sohalarda ishlasangiz, ya'ni biznesni rivojlantirish strategiyasi, biznesni rejalashtirish, dasturiy ta'minot ishlab chiqish va biznesni avtomatlashtirish, tovar va marketing xizmatlarini yaratish hamda ularni targ'ib qilish. Sizni boshqaruv konsalting asoslari treningida qatnashishga taklif etamiz. Trening davomida siz konsalting loyihalarini amalga oshirishning butun bir tizimini o'rganasiz. Bundan tashqari, mijozlarga to'g'ri ma'lumot berish hamda ular bilan to'g'ri muloqot qilish usullarini o'rganasiz. Eng ajoyibi, trening tugagandan keyin bank tomonidan sizga mijoz bilan ishlash uchun maxsus loyiha taqdim etiladi va siz bu loyihadan 10 million va undan yuqori bo'lgan daromadga ega bo'lishingiz mumkin. Treningda faqat 20 ta ishtirokchi qatnashishi mumkin. Biz sizni treningda kutamiz.